Bilinglar, mana zaman juda murakkab. Hozir aytayapti katta-katta davlatlar. O'zbekiston sanki tim tomon deyapti. Bo'ldi endi. Neutral bo'lib yurishing bo'ldi. Yo u tomonga o'tgin, yo bu tomonga o'tgin. Qattiq-qattiq aytib, vakillari ham kelib, o'zlari ham shunga da'vat qilyapti. Bizga kerak O'rta Osiyoda O'zbekiston 36 million bo'ldi. 3-4 yilda 40 million bo'ladi. Katta davlat bo'ladi. Kim tomonsan deyapti. Qani qanday og'ir savolga qanday javob berish kerak? Savol javob bitta. Bir tomonman. Millatim, xalqim, buyuk O'zbekistonimning manfaati uchun o'lishga ham tayyorman deb javob beraman.